bo'lsin. Ota-onangizning hojati, hojona qilganingizni ham biz siz bilan didorlashmoqni Alloh nasib qilgan bo'lsin. Azizlarim, bugungi kechamizni, bugungi mana shu go'zal oqshomimizni esda qolarli tarzda video tasvirga muhrlab qo'yayotgan eng so'nggi dizayndagi, eng so'nggi rusumdagi video kameralar bilan ta'minlangan guruh, tumanimizda yagona studiya, Afterfile studiyasi yigitlari bugun siz o'zingizga xizmat qilar. Qolaversa, siz o'zingizga yelib yugurib xizmat qilayotgani, dasturxondagi nazimatlarni qo'shni yaqinlar yordam bergan Shirin bobo to'yxonasi ishchi xodimlariga, rahbariyatiga ham o'z minnatdorligimizni bildiramiz. Karnay surnayda albatta o'zimizning olatlik yigitlari bo'ldi. O'zbekim jamoasiga ham o'z minnatdorligimizni bildiramiz. Tezkor foto studiyasi yigitlariga ham tashakkur deymiz. Albatta siz aka xalqqa xizmatini qilib charchamang. Bemalol o'tirib olasiz. Kutib oling. Kutib oling badiiy maydonimizni el suygan san'atkori. Sevgi, muhabbat vafot etsa, shirali ovoz sohibi, ustoz san'atkorlar duosini olib xalqqa xizmat qiladigani, estradamizning yorqini, porloq yulduzi, bugun diqqatingiz markazda. Ramazonjon Rahmonov xizmatda san'atkorga ne kerak? Bo'lsa bir dasta gul, bo'lmasa azizlar bitta chiroyli olatchi guldiroz qarsiy kerak. San'atkorlar uchun qarsillatib qarsiy chalib beramiz. To'ylari muborak bo'lsin. Siyam katta yigit bo'lsin, diplom to'ylarida ham baxt to'ylarida ham xizmat qilish nasib etsin. Marhamat, qo'shiq qilamiz sizlar uchun. Bir shirin so'z bilan ko'ngil charog'on. Bir achchiq kalima zahridan vayron. Bir shirin so'z bilan ko'ngil charog'on. Bir achchiq kalima zahridan vayron. Mangu do'st emasmi insonga inson. Asrayli bir-birimizni, azizlar, asrayli bir-birimizni. Mangu do'st emas bu insonga inson. Asrayli bir-birimizni, azizlar, asrayli bir-birimizni. Umri g'animat, dunyoda insonga inson g'animat. Mehru muhabbat bu ilohiy ne'mat. Azizlar asraylik bir-birimizni, azizlar asraylik bir-birimizni. Mehru muhabbat bu ilohiy ne'mat. Azizlar asraylik bir-birimizni, azizlar asraylik bir-birimizni.
شرین سوز بلند کیل چرمان بر اچه کلمه زخردن ویران بر شرین سوز بلند کیل چرمان بر اچه کلمه زخردن ویران Yudus imasmu insan ya insan Azizler asraylik barbarmazmi Azizler asraylik barbarmazmi My Yudus imasmu insan ya insan Azizler asraylik barbarmazmi Azizler asraylik barbarmazmi Sadan kirin suzundan Asar ham qolmasin dardli tuyundan Kirin shu lahzadan kirin suzundan Asar ham qolmasin dardli tuyundan Ey Mirzo ertali o'yla bugundan Azizlar asrayli bir bo'lmasmi Ey Mirza ertani o'yla bugundan Azizlar asraylik barbarmizmi Azizlar asraylik barbarmizmi Azizlar asraylik barbarmizmi Azizlar asraylik Asraylik barbarmizmi Azizlar Asraylik barbarmizmi